Очень kerak. Obunachilar, bo'ldi, shuning uchun ketib qoldim. Mana hozir mana beri верстак qo'yamiz. Bugun Sizdan Yurlan yashil tayin. Hop, obunachilar, qilib bo'ldim. Hozir ertalab bo'ladi, eshik qilamiz, shu bilan videomiz tugaydi. Eshikdan buni qilaylik, bu yoq yuruvdi rechakli. Rechak endi rechak. Yo'q. Ikkita bo'ldi endi, mana tatib ochilmaykan. Bunaqa qilaylik. Bu beri buni, beri buni, beri buni, beri buni qilamiz. Da shunaqa bunaqa. Mana bo'ldi. Endi bo'sh nima ochilmayapti? Bo'ldi. Endi yopib qo'yamiz. Bo'ldi. Obunachilar, sizlar bilan shu videomiz tugadi. Ha, sizlar bilan xayr.